Biza uchta do'st, uchta mushketyor edik, oldimizga chiqqanin birma-bir yopar edik, orzu qilmadik asni, talpalardan qochmadik, крыса larga o'xshab o't ichidan yotmadik, bir-birimizni pana qilib o'qdan saqladik, shelter, Pochinki, Sosnovka barchasiga sakradik, Xudo insof bersin deb chetlarga bam bermadik, zonaga ulgurmagan do'stni tashlab ketmadik, bo'lsa hamki oxirgi аптечка mni berardim, qizlar uchun emas, PUBGga do'stim uchun kirardim, urushmadik arzimagan, minus 40 lar yeganda, qara, hattoki bizlar tirik chiqdik budkadan, mashinada minga qo'yib ketdik дроп ga jo'ra, do'st bilan o'lgan afzal to'ppir olgandan ko'ra, qizlar kirib PUBGga aynitishdi boshlarin, qani mehr oqibat, qani sizlar do'stlarim?